Bahor fasli, Navruz bayram hamma yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin. Navruz kelib on jumlay jahon nozlani nozlani nozlanajakdir. Malakdin yaqasan har gapning arasinda. O'zbegim diyorida Navruz chizar gurillab. مثل آفتاب میتابی، مثل ماهتاب میتابی. Lola lola. Rostlar g'animatdir. Damlara damlara. Bizada eskida gap bor a. Zamon senga boqmasa, sen zamonga boq. To'ppa-to'g'ri. Navruz oydan mo'ralab chiqqan boy chechak. Navro'z qalblarni birlashtiruvchi bayram. Eng sevimli san'atkorlar va mashhur mehmonlar bilan samimiy suhbatlar, kuy-qo'shiqlar va bahoriy kayfiyat og'ushida uchrashing. 21 va 22 mart kunlari dunyo bo'ylab telekanalida Assalom Navro'z dasturi. Bayramni birgalikda qarshi olamiz. Qadrdon insonlar davrasidagi shirin suhbatlardan bahramand bo'ling. Bahorning ilk nafasini biz bilan birgalikda his eting.